Olmaliq kon metallurgiya kombinatida mehnat faoliyatini olib borayotgan ishchi xodimlarning ko'pchiligini aynan yoshlar tashkil etadi. Bu borada kombinat yoshlar ittifoqi faollari yangilik va o'zgarishlarga tashna bo'lgan yigit-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Ayni shu yo'nalishdagi faoliyat samaradorligini ta'minlash maqsadida esa 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan tanlov e'lon qilingan edi. Shartlarga ko'ra ishtirokchilar kombinat yoshlari bilan ishlash samaradorligini oshirishga oid o'z takliflarini Telegram kanaliga jo'natishdi. 100 ga yaqin ishtirokchilardan 300 dan ziyod kelib tushgan takliflar esa har tomonlama o'rganilib, eng munosiblari saralandi. Ahamiyatlisi kiritilayotgan muammolar va takliflar egalari ayni jarayonda bo'lgan, vaziyatni tahlil qila olgan yoshlardir. Tanlovda ko'plab g'oyalar qatori rahbar va yoshlar o'rtasida anonim so'rovlarni o'tkazish, biz alkogolga qarshimiz shiori ostida tanlovlar, kibersportga qaramlikni yo'qotish bo'yicha bosqichma-bosqich loyihalar, yoshlar orasida IT sohasini keng targ'ib etish, yakka tartibdagi intellektual o'yinlar va kitob targ'ibotini ma'qullovchi g'oyalar kabi takliflar ilgari surildi. Natijalarga ko'ra vaziyatga munosabatni tahlil qilib, o'z mulohazalarini yo'llagan ishlab chiqarish avtomatlashtirish boshqarmasidan Abror Zokirov 3-chi, 18-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi Gulruh Arslanova 2-chi hamda Yoshlik 1 koni loyihachisi Kamoliddin Boboyev 1-chi o'ringa munosib topildi. G'oliblar tashkilotchilar tomonidan esdalik sovg'alari bilan rag'batlantirilib, kelgusidagi hamkorlik ta'minlanishi ta'kidlab o'tildi.